Assalomu alaykum, qadrli Uzun va Sariosiyo tumani aholisi. Bugun kunda tumanimizda santexnik xizmati borligidan, ortiqcha ovoragarchiliklarsiz yaxshi ustalar topishingiz mumkinligidan xabaringiz bormi? Muhimi, ishimiz sifatli va hamyonbop va ishonarli. Konditsioner o'rnatish va ta'mirlash, santexnik xizmatlari, barcha turdagi sanuzel jihozlarini o'rnatish va almashtirish, isitish tizimlari va o'rnatish, issiq va sovuq suv montajlari, kanalizatsiya montajlari, kir yuvish va idish yuvish mashinalarini o'rnatish va har xil turdagi santexnik xizmatlari mohir ustalar tomonidan amalga oshiriladi. Ishimizga kafolat beramiz, tez va sifatli xizmat ko'rsatamiz. Usta Og'abek. Qadrli Uzun uy-joy guruhi a'zolari, bundanda qiziq videolar chiqarishga harakat qilamiz. Bizni esingiz bormi? Qanaqa yangiliklar va xizmatlaringiz bo'lsa, biz bilan baham ko'ring, biz hammaga ulashamiz. Uzun tuman admini.